New iPhone'larda sizni smartfoningiz chiqmaguncha storieslar tugamaydi, ishoning. 256 89 795 dollar. 2 oy мейка si o'tgan, bir yillik kafolatli, deyarli ishlamagan, 100 batareyka, 128 USBlari ochilmagan smartfon 1050 dollar turadi qorasi va man sizga hozir 920 dollarga qilib berishga tayyor. 14 Pro'ni purple rangi shunaqa arzon, hayratlanasiz, 540 dollarga. 13 Pro 256 97 460 449 dollarga, 128 96 foizli, 100 batareykali 16 Pro Max so'raganlar, абсолютно yangisi kelib qoldi, 1089. 13 Pro Max Blue 128 91, Silver 128 92, 128 85, 550 565 gacha narxlari. 13 Pro qora rangda ideal 512 91 490 dollarga, 128 85 родной holatda 450 dollarga. 9 dollarga iPhone XRni 64 91 foizli A+ segmentda yangi desa, SR rangda siz bunaqa narxda 128 96 foizli 345 dollarga topa olasizmi?